Assalomu alaykum aziz do'stlar, Abrorbek Raimov kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz 15-iyun sanasi bilan Toshkent Sergeli mashina bozoridan bo'ladi. Sergeli mashina bozoridan Matiz so'ragan, Matiz chakalar uchun Matiz narxlari bilan tanishib o'tamiz. Video boshidan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Tanlashda adashmang. Ko'p yillik tajribaga ega Sof Savdo internet magazini sizlarga tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, balki ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Masalan, yuzdagi qora dog'lar, qorinni kattaligi va semizlik, sochlarni har xil taraganda to'kilishi, immunitet tushib ketishi, sepkil va ajinlarga qarshi, yoshartiruvchi kollagenlar, qomatni tortib turadigan bandajlar, kista, mioma va sistit. Bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlarni topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Birin-ketin ko'rsatib ketaveramiz. Assalomu alaykum aka, zo'rmisiz? Matizda sizdanmi? Qaysi biri? Ko'rsatib bo'laverami? Biladimi? Matiz best. Hop, metani bor, 4 porshili motor. Yelini hozir so'raymiz. Aka, yili nechi buni? 2010. Hop, chexollarimiz bor. 2010 ekan. 507 probek bo'lgan ekan. Ko'rishinglar mumkin. Sanaqni o'chirib qo'yaylik bo'ldi. 5 kurik probek. Kraskasi qanday aka? Kirila eshik, kapot eshik. Kirila. Xullas shunaqa bor klassикasi. Narxi qanchadagi? 3200 kami bor. Ishlaydi aka, konditsionerlar ham narsa ishlaydi. Xo'p, bu ham sizdan. Buni yili nechi? Bu 2008 Matiz MX. 3 porshillik motor, metani bor. Bolalarimiz holatda yaxshi turibdi. Chexollarimiz bor. 300 ming probek bo'lgan ekan. Buni kraskasi qanday aka? Bu kapot krilo orqa bagaj tom toza xolos. 4 eshik kalligalari kraska bor. 4 eshik kalligalari kraska bor. Narxi qancha aka? Buni 2200 ga berib yuboraman. 2200 ga. Ha. Telefon nomeringiz aka? 99 99 322 322 0777. 0777. 2000 deb tekstga ham gaplashsa bo'ladimi aka? Naqd ishtir bo'lsa? 2100 ga berib yuboraman. 2100. 2150 ham demaysiz? Kelib narx sanasanglar 2000 ga beraveradi, ha? Berib yuboraman. Bo'lsa xalqqa bo'lsin dedik. Rahmat aka. Hop. Matizchi okalar uchun. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Ko'rsatib kelsak bo'ladimi aka YouTube'ga? Yili nechi ekan aka? 2006. Kraskasi qanday aka? Kraska bor, detallar bor. Strashniy DTP bo'lmagan aka? Stoykalari butun. Hop, narxi qancha aka? 2000. 2000 ga do'stlar, yana kami bor. 2000 ga berib yuboraman. Yili nechi dedingiz? 2006. 2006. Konditsionerlar ishlaydi. 3 kurik probek. Hop. Benzinda. Ha, mashinani ko'rishinglar mumkin. Aka, telefon nomeringizni qo'yamizmi? Nomeringizni qo'yamizmi? Nomerim 88 deydi. 88 3 3 61 17. 61 17 $2000 ga Matiz do'stlar, qiziqqanlar aloqaga chiqib qo'raverasizlar. Rahmat aka. Alhamdulillah. Assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? Sizdanmi aka? Ko'rsatsa bilan. Yili necha ekan? 17. 2017 Matizda oxirgi chiqqanlaridan do'stlar, 3 porshili motor, mashina benzinda. 113 ming probek bo'lgan ekan. 113500. Konditsionerlar ishlaydi.
Aka kraska qanday edi? Chap taraf krilo bagaj. Qolgan joy radno. Bagaj bilan chap taraf kriloda bu, qolgan joyi radnoy turibdi. Narxini qancha qilib berasiz aka? 4100 kira. 4100. Yana bir qism kami bor. Kelishsin, ko'raman. Faqat naqdmi aka? Naqd. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz 98 98 121 121 31 13. 13. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaraverasizlar do'stlar, bemalol. Mashina xarajat yo'q mashinada.